Assalomu alaykum. Praga studiyasida men Mehribon. Suhbatdoshim endilikda sobiq deputat o'tgan oy tarmoqlarda tarqagan intim video mojarosi ortidan kuni kecha deputatlik daxlsizligidan mahrum qilingan Feruza Jo'rabekovna Babashova. Feruza, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mehribon opa, yaxshimisiz? Rahmat. Demak, Feruza Jo'rabekovna, siz bilan suhbatimizni boshlashdan avval so'nggi kunlarda siz bilan sodir bo'lgan voqealar silsilasiga bir nazar tashlasak. Menga juda ham ko'p ta'ziqlar bo'ldi. Feruza Babashova, 43 yoshda, oilali, bir farzandning onasi. Xalq demokratik partiyasi O'rta Chirchiq tuman kengashining sobiq raisi. Bunga qadar 12 yil maktab direktori. Keyin esa xalq ta'lim bo'limi mudiri va maktabgacha ta'lim bo'limi mudiri lavozimlarida ishlagan. Babashova deputatligi paytida mahalliy hokimiyat idoralari bilan turli ijtimoiy va iqtisodiy muammolar yuzasidan to'qnashgan. Amaldorlar bilan bir necha bor sudlashib, g'olib chiqqani bilan tilga tushgan. 15-noyabr kuni ichki ishlar bo'limi reydi chog'ida olingan video tarmoqlarga sizdirildi. Videoda noma'lum erkak bilan to'shakda yotgan ayolning deputat Babashova ekani aytilgan. Keyinroq Babashovaning o'zi buni tasdiqlagandi. Babashova video 2-oktyabr kuni olinganini aytgan va deputatlik faoliyatiga to'sqinlik qilish maqsadida qasddan sizdirilganini da'vo qilgan. 22-noyabr kuni Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani kengashi deputatlari navbatdan tashqari sessiyada kengash a'zosi Feruza Babashovani deputatlik daxlsizligidan mahrum qilish haqidagi qarorni ma'qullab ovoz berdi. 3-dekabr kuni o'tgan xalq deputatlari O'rta Chirchiq tumani kengashining navbatdan tashqari sessiyasida esa Feruza Babashovaning deputatlik vakolatlari muddatdan ilgari tugatildi. Feruza, O'rta Chirchiq tuman kengashi 10 kun avval sizning deputatlik mandatingizni saqlab qolgandi, lekin shu qisqa vaqt ichida nima sodir bo'ldiki, endi sizni mandatingizni olishga qaror qilindi? O'sha deputatlik daxlsizligim yechilgan kuni 6 ta sessiyaga 6 ta masala qo'yilgandi. Ve o'shanda oxirgi 6-chi masala meni daxlsizligimni yetish masalasi edi. Ve o'sha sessiya kengash raisi sessiya kun tartibini o'qib bergandan keyin doimiy komissiya raisi oxirgi masalani yopiq sessiyada o'tkazishni taklifini berdi. Ve o'sha yerda men o'sha meni xususimdagi masalani, ya'ni 6-chi masalani birinchi masalada ko'rishni taklifini berdim. Shunda ular xo'p deyishdi va birinchi masalada, kun tartibidagi birinchi masalada meni ustimdan yozilgan ariza bo'yicha, ya'ni Agrobankning boshqarma boshlig'i Muhiddin Qiyomov tomonidan meni ustimdan prokuraturaga yozilgan ariza va o'sha ariza yuzasidan prokurorning taqdimnomasi masalasi ko'rildi va o'sha hozirgi keng ommaga tarqab ketgan video masalasi ham qo'yildi, boshqa masalalar ham, ichki ishlar bilan bo'lgan 28 avgust kundagi tortishuv masalasi ham qo'yildi. Xullas kalom, o'sha kuni deputatlar deputatligimda qolishimni hamda daxlsizligim mayli olib, qonuniy tartibda, ya'ni sud tartibida muammolarni hal qilishim to'g'risida belgilashdi. Xullas, deputatligim qoldi. Yo'q, oradan 10 kun o'tgandan keyin sizni mandatingizni olishdi. 3-dekabr kuni. O'sha o'rtada 10 kungina vaqt o'tdi-da, nima sodir bo'ldi? O'sha sessiyada birinchi masala ko'rilgandan keyin 15 daqiqa muddat berildi orada. O'sha 15 daqiqa muddat davomida men chiqib ketdim, chunki holatim yaxshi emasdi. Endi buni, bu holatni deputatlar endi bilmayman, bu tuman mutasaddilarini tazyiqi bilan bo'ldimi? Deputatlar ularga nisbatan hurmatsizlik deb qabul qilganmish va meni ustimdan bir qancha deputatlar bitta ariza kiritishibdi. U arizada nedirki, bizga hurmatsizlik qilib, o'sha daxlsizlik yechilgan kuni birinchi masaladan keyin chiqib ketdi, sessiyani oxirigacha o'tirmadi degan vaj ko'rsatilgan. Demak, shu sabab bilan sizni mandatingiz olib qo'yildi.
Endi Firuza, qonunda tartib qanday o'zi? Masalan, deputat mandat olingani haqidagi qarorni shu qonuniyligi ustidan shikoyat kiritishi mumkinmi? Albatta, apellyatsiyaga berish mumkin, ya'ni buni sud va senat hal qiladi. Apellyatsiyaga biz albatta beryapmiz. Sudga va senatga ariza, senatga 2 marta ariza kiritdik. Endi sudga ham kiritamiz. Arizalaringiz qabul qilindi. Albatta, senatga 2 marta ariza berdim. Tushunarli. Endi Feruza, shu tarmoqlarda siz bilan yuz bergan voqealarga turlicha munosabatlar bildirilyapti-da. Kimdir shaxsiy hayot va deputat daxlsizligini ro'kach qilsa, yana kimdir jamoatchilik oldidagi odam boshqalarga o'rnak bo'lish kerak degan bir qabildagi izohlar yozyapti. O'zingiz qanday izohlaysiz bu hodisani? Endi birinchi o'rinda bu menga nisbatan uyushtirilgan fitna, bu bir nima desam ekan, atalab qilingan ish deb hisoblayman. Men shu ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p rahbarlarni tanqid qilganim uchun, shu noqonuniy xatti-harakatlarni doimiy ravishda tanqid qilib, shu aholi murojaatlarini hal qilishda yordam berganim uchun menga nisbatan uyushtirilgan bu fitna. Agar buni uyushtirilmagan deb hisoblaganimizda, biz o'sha joydagi mana advokatlarim bilan, yuristlarim bilan gaplashganimda ham takror va takror ular ham qonuniy taraflarini aytishyapti. Ya'ni agar ko'rgan bo'lsangiz, bir necha marta ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqdi bu Ko'zgu kanal orqali. Hatto dachani egasini shu kungacha xabari yo'q. Masalan, yoki o'sha yerda profilaktik inspektori, yoki Bo'stonliq tumanining IIBsi, biz o'sha kuni yoq murojaat qilganmiz. Hech qanaqa xabari yo'q. Bu attelab o'sha Toshkent viloyati ichki ishlar tomonidan uyushtirilgan fitna. Buni men masalan o'zim oqlamoqchi emasman. To'g'ri, men buni bilardim. Men anchadan buyon qanaqadir juda xatarda yurgandim. Bu bir necha marta menga bu to'g'risida ogohlantirishlar bo'lgandi. Lekin masalan shu narsani uyushtirib va keng ommaga tarqatvorish jinoyatini sodir etganlarni albatta qonuniy qonun oldida javob berishlari kerak deb hisoblayman. Feruza, siz shu o'zingiz bilan bo'lgan voqealarni bevosita mana deputatlik faoliyatingiz bilan bog'layapsiz-da. Hokimiyat vakillari sizni ovozingizni o'chirish uchun shunday o'zingizni tabiringizcha endi jirkanch usulga bosh urganini da'vo qilyapsiz. Bunga qadar ham hokimiyat vakillari bilan ko'plab to'qnashganingizni bilamiz. Nima uchun aynan hozir? Nimaga hozir sodir bo'lyapti shu hodisa? Qarang, bular 2-oktyabr kuni qilishgan buni va undan keyin menga bu video hech qayerga tarqatmasligini to'g'risida hatto va'dalar ham berishgandi. Chunki men o'sha 3-oktyabr kuni bu video to'g'risida keng ommaga ma'lum qilmoqchi edim. Men ustimdan mana shunaqa holatlar bo'ldi, menga mana shunaqa ta'ziqlar bo'lyapti deb keng ommaga e'lon qilmoqchi bo'lganimda, ular meni qaysidir ma'noda bu ma'lumotni aytmay turishligimni va bu hech qachon internet tarmog'iga, ijtimoiy tarmoqqa yoyilmasligini qayta-qayta va'da berishgandi. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan, demak, balki saylovlar o'tishini kutishdimi, bilmayman. Xullas, o'sha 14-chi sana kuni agar ko'rgan bo'lsangiz, men yana o'sha ijtimoiy tarmoqda tumanimizda bo'layotgan bir qancha noqonuniy xatti-harakatlar to'g'risida e'lon qilganman va o'shandan keyin eshitishimcha o'shandan keyin bular meni og'zimni yopish va keng ommaga iloji boricha chiqarmaslik va o'sha muammolarni ko'tarmasligimni harakatini qilishgan va 15-chi sana kuni bu obyektlarda chiqdi, tarqaldi, keng tarqalib ketdi. Va aynan bu narsa birinchi qaysidir blogerdan yoki bir qaysidir kanallarda chiqqani yo'q. Bu narsani men birinchi eshitganimda hali hech qaysi kanalda chiqmagandi, lekin tuman hokimiyatida, ba'zi bir shahar hokimiyatlarida hokimlar va o'sha sektor rahbarlari ko'rib, kulib o'tirgan holatlari to'g'risida ma'lumotlar eshitgandim. Hali bu ijtimoiy tarmoqda tarqab ulgurmagandi. Lekin hokimiyat tomonidan tarqalgandi bu. Endi Feruza, sizni deputatlik mandatidan mahrum qilgan hamkasblaringiz,
boshqa deputatlarning faoliyati haqida nima deya olasiz? Masalan, gapirayotgan, tanqid qilayotgan faqat siz bo'lmasangiz kerak yoki qolgan hamma deputatlar mum tishlab olganmi? Mana yana bitta misol keltiraman-da. Biz Toshkent viloyatida gapirayotgan yoki respublikada gapirayotgan, ya'ni bizga o'xshab, menga masalan Chirchiq shahar kengashi deputati Jahongir To'laganovga o'xshab keskin fikrlar bildirayotgan tuman shahar deputatlari menimcha yo'q. Mana bu nafaqat menga, hozir mana Jahongir To'laganovga ham xuddi shunaqa tanqidlar bo'lyapti va ta'ziqlar bo'lyapti. Mana kuni kecha doimiy komissiyada uni ham masalasi ko'rilgan va yana sun'iy ravishda arizalar tashkil etilib ertaga 10-dekabr kuni uni ham o'sha deputatlik mandatidan yechish masalasini sessiyaga kiritishgan. Endi qarangdir, agar qaysidir masalan biz ko'ryapmiz, davlat rahbarini o'sha deputatlarga ishonchini yoki bo'lmasa o'sha xalqni vakili ekanligini, ular faol harakat qilish kerak ekanligi, muammolarni keng ko'tarib chiqarish kerak ekanligini bir necha marta ta'kidlagan bo'lsalarda, lekin pastda quyida bu hokimiyat vakillariga albatta yoqmaydi va agar boshqa deputatlar, agar u yerda masalan deputatlar ichida maktab rahbarlari bor, mufti raislari bor, turli tashkilotlarda ishlaydigan deputatlar bor. Agar qaysiki deputat chiqib o'sha tuman mutasaddilarining noqonuniy xatti-harakatini keng ommaga e'lon qilsa, ular albatta o'sha ishlayotgan joyidan ta'ziqlarga uchraydi. Shuning uchun ham ular umuman gapirmasdan jim o'tirishadi va men masalan shu oxirgi meni deputatlik mandatimni yechayotgan holatda shu narsani ko'rdimki, barcha deputatlar bilan gaplashilgan, qo'llariga o'sha kompyuter variantda chiqarib qo'llariga berib qo'yilgan va deputatlarni menga nisbatan nima deydi, bir tanqidiy fikr bildirishga majbur etdi. Men buni o'sha joydagi 10 deputatni fikridan o'sha yerda tushundim. Endi Feruza, shu intim videongiz tarmoqlarga tarqatilishi bo'yicha tegishli idoralarga murojaat qilganingizni aytgansiz-da, qaysi tashkilotga, agar sir bo'lmasa, kimni ustidan arz qilgansiz? Arizangiz qabul qilindimi? Hozir qaysi jarayonda, agar qabul qilingan bo'lsa? Mana masalan bugun ham Toshkent viloyat prokuraturasi prokurorini shaxsan o'zlariga murojaat qildim, lekin 17-noyabr kuni Toshkent viloyat prokuraturasiga ariza bilan murojaat qilganman va 22-da, 27-da bosh prokuraturaga murojaat qilganman va shu huquqlar prezident portaliga ham murojaat qildik. Prezident portalidagi o'sha bosh prokuratura bo'limiga ham murojaat qildik, bosh prokuraturaning o'ziga ham murojaat qildik, Toshkent viloyati prokuraturasiga murojaat qilganmiz, lekin hali hech qanaqa javob olganim yo'q. Yoki bir chaqirib, suhbat o'tkazib, bu holatga aniqlik kiritishgani yo'q. Demak, arizangiz hali qabul qilinmadi hech qayerda? Yo'q, arizamning bir nusxasiga qabul qilingani to'g'risida imzo qo'yilib berilgan. Lekin bu hali qay darajada o'rganilyapti, hech qanaqa ma'lumot yo'q. Tushunarli. Endi Feruza, siz shu deputatlikka qadar maktab direktori, xalq ta'lim bo'limi boshlig'i lavozimlarida ishlagansiz. Ta'lim, bilamiz, eng korrupsiyalashgan, majburiy mehnat hali ham davom etayotgan bir sohada. Bu tizimdagi faoliyatingiz qanchalik shaffof bo'lgan deb ayta olasiz? Masalan, tizimda qandaydir islohotlar qilishga urinishlar qilganmisiz? Bunga izin berilganmi yoki o'zingiz qandaydir noqonuniy buyruqni bajarishga majbur bo'lgan yoki noqonuniy qarorlar qabul qilishga majbur bo'lgan holatlaringiz bo'lganmi hech? Men Toshkent maktab rahbari bo'lganimda Toshkent viloyatida eng yosh direktor bo'lganman. 12 yil 25 yoshimda direktor bo'lganman, 12 yil maktab rahbari bo'lganman. U davrda haqiqatdan o'sha majburiy mehnatga jalb etish, attestatsiya akkreditatsiyalardan o'tish, o'qituvchilardan o'sha toifaga o'tishdagi attestatsiyalarida haqiqatdan o'sha siz aytayotgan holatlar bo'lgan. Uni biz masalan xohlamagan holatimizda ham, lekin majburlash holatlari bo'lgan.
Endi hozirgi bugungi kunda o'sha majburiy mehnat menimcha oldingidek emas. Albatta, bu ancha bir yengillashdi, yaxshiroq bo'ldi. O'quvchilar maktabda chopiqlarga chiqardi, yaganalarga chiqardi, paxta terishga chiqardi. Saylovlarda masalan 15-20 kunlab maktablarda yotib qolish holati, navbatchilik, shaxsan o'zimiz navbatchilik qilardik. Paxta dalasida ham o'zim masalan chiqib paxta terardim har doim o'qituvchilar bilan o'quvchilar bilan birgalikda. Bu holatlar hozir yo'q. Demak, o'sha paytda hozirgi jur'at sizda bo'lmagan. Yo'q, unaqa desam noto'g'ri bo'ladi. Men chekka hududdagi maktab direktori bo'lganman. Har doim o'zimni ishimga mas'uliyat bilan qaraganman. Men 12 soatlab, 15 soatlab ishlaganman. Hammadan birinchi borardim va hammadan kech ketardim. Yosh bo'lganim uchun ham menga bildirilgan o'sha vakolatni suiiste'mol qilmaslikka harakat qilardim har doim. Endi lekin o'zimni kasbimni yaxshi ko'rardim, ta'limni yaxshi ko'rardim, bolalarni yaxshi ko'rardim va o'sha kasbimga doim munosib bo'lishga harakat qilardim. Qaysidir joylarda agar menga masalan xuddi shunga o'xshagan bir korrupsiyaga, bir boshqa holatlarda majburlash holatda bo'lsa, men har doim o'zim fikrimni bildirganman. Va u yerda o'ylashimcha hech qachon bir nima deydi? Doim xullas rahbarlar meni hurmat qilgan, yaxshi ishlaydigan xodim sifatida. Keyin maktabgacha ta'lim bo'lim mudiri bo'lgan paytimda men korrupsiyaga keskin qattiq kurashganman qarshi. O'sha 14 ta bog'cha mudiralari qo'yganman. O'sha paytgacha men mudir bo'lganiga qadar o'sha bog'cha mudiralarining joylari 1000 dollargacha bo'lgan, 2000 dollargacha bo'lgan stavkada bo'lgan. Men birorta bog'cha mudirasini korrupsiya ishlatmasdan o'sha lavozimlarga qo'yganmiz. Lekin keyin vazirlikdan boshqa tekshiruvlar bo'lgan paytda ham o'sha korrupsiya qilishga da'vat etish holatlari bo'lgan va o'sha yerda ham men hech qachon korrupsiya qilmaganman va o'sha sohadan shuning uchun ham ketganman. Tushunarli. Tushunarli. Demak, Feruza, endi o'sha deputatlik davringizga bir nazar tashlasak-da, qancha muddat deputat bo'ldingiz va qachondan beri deputat edingiz va nima uchun deputatlik deputat bo'ldingiz? Deputatlik sizga nima berdi o'zi? Men O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasini tuman kengashi raisi bo'ldim va o'shandan 5 oy o'tgandan keyin saylovlar bo'ldi. O'zimni hududimdan o'zimni nomzodimni qo'ydim va shaffof o'tdim deb hisoblayman. Boshqa hududlarga ham o'sha deputatlikka qo'yilgan nomzodlar o'tgan. 2 yil davomida, salkam 2 yil davomida deputat bo'ldim. Deputatlikni masalan maoshi yo'q, hech qanaqa bir manfaatdorlik tarafi yo'q. Hech kimga masalan bir korrupsiya qiladigan, tamagil, balki boshqalar qiladigan, lekin shaxsan men o'zim hech kimga unaqa ish qilmayman. Nimaga tanladingiz deputatlikni? Bu xalq ishonchi bo'ldi desam xato bo'lmaydi. Agar masalan o'sha men qo'yilgan hududda aholi meni saylamaganda men deputat bo'lmasdim. Endi Feruza, ayol deputat bo'lish qiyinroq deb o'ylaysizmi masalan erkaklarga nisbatan? Albatta, albatta. Nimasi qiyin? Bu bilan oylik oila boqolmaysiz masalan, chunki oyligi yo'q uni. Hech qanaqa daromadi yo'q. Lekin faol ishlash kerak, tekinga ishlash kerak, masalan, xalqning manfaatlarini himoya qilish kerak. Ko'p ayol deputatlarimiz jim o'tirganini sababi ham shunda, chunki ishlashga sharoit, shart-sharoit yo'q, yurish kerak unda, hamma tashkilotlarga borish kerak, deputat so'rovlari chiqarish kerak, mutasaddilarga yomon ko'rinasiz masalan. Va oxir oqibatda mana ko'rib turibsiz, menga bo'lgan holat yuzasidan ham tushunarli menimcha. Ayol deputat bo'lish juda ham og'ir. Feruza, deputatlikdan oylik olmaganingizni aytyapsiz, ro'zg'or uchun xarajat qayerdan bo'lgan? Masalan, oilani boqish kerak-ku. Meni o'zimni xususiy bog'cham bor. O'sha chekka hududda xususiy bog'cham bor. Ana shu bog'chada faoliyat yuritadi 10 nafardan oshib xodim. Bolalar bor u yerda. O'sha bilan ham ovora bo'laman ko'proq. Shunaqa. Tushunarli. Endi ko'pchilik deputatlar haqida shu deputat nim bo'lib nima qilib berdi degan bir tanqidlarni eshitamiz-da. Masalan, siz saylovchilaringizga nima qilib berdingiz? Masalan, men saylangan hudud Toshkent viloyatining o'rta
tumanning eng chekka hududi. 30 yillar davomida birorta u yerda bir qurilish ishlari, bir ta'mirlash ishlari yo bir yangiliklar kiritilmagan. Mana shu 2 yil davomida hozir biz 3ta maktabni ham ikkitasini to'liq 100% rekonstruksiya qilishga, bitta maktabda sport zal qurilishiga, bitta maktabda 125 o'rinli qo'shimcha bino qurilishiga, hududda o'sha men ochgan bog'cha ochib berganman. Bu bog'chadan boshqa bog'cha yo'q edi, ya'ni maktabgacha ta'lim muassasasi yo'q edi. 125 o'rinli yangi zamonaviy tipdagi bog'cha yaqinda bitadi. Undan tashqari qishloq vrachlik punkti bor. U eski Soyuz paytidagi kolxoz idorasi edi va o'shandan buyon biror marta ta'mirlanmagan edi. Ana shu 1 milliard 100 million pul ajratilib, to'liq 100% ta'mirlanib berildi. Endi maktablar ko'pchilikni qiynaydigan gaz, svet, elektr masalalarida ham murojaatlar bo'larmidi? Biror bir holatda buni hal qilgan vaqtlaringiz bo'lganmi? Albatta, masalan, o'zimiz hududimda 3ta transformator o'rnattirganman. Shu 2 yil davomida 3ta transformator. Undan tashqari, hududda qabriston bor, juda ham eski, holati yaxshi emas edi. 200 million byudjetni, mahalliy byudjetdan pul ajratilib, to'liq juda chiroyli qilib remont qildirilib berildi. O'shanga ham juda ko'p sayyoh harakatlar qilishimizga to'g'ri keldi. Endi yo'llar masalasida 600 metr yo'l asfaltlantirildi. Ya'ni obod qishloq dasturiga, davlat dasturiga kiritilishiga ham erishdim. Bitta hududni o'sha joyda 600 metr qilindi. O'zi aslida 3 km qilinish kerak edi, oxiriga yetsa yetmadi u ham. Qilinmasdan o'sha qog'ozlarda qolib ketdi xullas. Gaz masalasida ham, svet, stolba, o'sha elektr simyog'ochlari o'rnatish bo'yicha ham 110 ta simyog'och o'rnatdik ana shu 2 yil davomida. Umuman menimcha meni saylagan xalq o'sha 2 yil davomidagi mehnatimdan rozi bo'lsa kerak, yana bilmadim. Ayrim deputatlar va do'stlaringiz sizni himoyangizga chiqishganini ko'ryapmiz, ammo mana hozir siz aytayapsiz, o'sha sizni saylagan saylovchilar sizni himoyasingizga chiqishdimi? Ular qayerda? Siz bilan bo'lgan mana shu majoraga oddiy saylovchilar ham munosabat bildirishyaptimi? Sizni saylovchilar. Albatta. Albatta, men buni ko'rdim. Bir necha marta hozir eshitishimcha prezident portaliga ham murojaat qilishdi, viloyat hokimiga murojaat qilishdi. Ko'p murojaatlarni aytishdi, hatto skrinlar qilib murojaat qilgan arizalarini tashaban berishdi. Undan tashqari ham o'sha respublika bir miqyosidagi katta tashkilotlarga ham murojaat qilishganlarini eshitdim. Endi bu qay darajada o'rganib chiqiladi, qay darajada ko'riladi, bilmadim. Men shaxsan nafaqat o'zimning hududimda, undan tashqari masalan Nurashon shahar hududida ham, o'zimizni men saylanmagan boshqa hududlarimizda ham, O'rta Chirchiqni boshqa hududlarida ham juda ko'p fuqarolarga qo'limdan kelguncha baholi qudrat yordam berganman. Ular ham juda ko'pchiligi chiqib, hozir ham mana kuniga yuzlab telefon qo'ng'iroqlari, SMS'lar, shu Telegram'da ham boshqa tingani yo'q. Nimaga ketdingiz? Ular haqqi yo'q edi va hokazo shunga o'xshagan gaplar. Rahmat hammalariga. Kimlar meni qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, rahmat. Men shaxsan o'sha 2 yil davomida qilgan mehnatimdan roziman. Sog'-salomat bo'lsa bo'ldi. Endi Feruza, O'zbekistonda umuman erkin saylov yo'q. Deputatlar maxsus shu ro'yxatlar asosida saylanadi degan bir gaplarni eshitamiz-da. Siz yuqorida ozgina to'xtaldingiz. Qanday saylangansiz? Masalan, O'zbekistonda haqiqiy saylov bor deb ayta olasizmi? Haqiqatan o'zim saylanayotgan kuni, ya'ni saylov bo'layotgan kuni 300 ga yaqin byulletenlar boshqa nomzodga tashlanayotgan holatini meni ishonchli vakilim bilan vakolatli vakilim ushlab olib, u katta to'polonlarga sabab bo'lgan o'sha kuni. Lekin u hali ham o'sha urnaga tashlanmagani uchun haqqoniy aholi ovoz bergan nomzod, ya'ni men o'tdim o'sha kuni. Demak, kurashni o'sha paytdan boshlagan ekansiz. Albatta, albatta. Tushunarli. Endi Feruza, mana prezident Mirziyoyev mahalliy hokimlarni kengash raisligidan olishga va'da bergan edi. Kengashlarni mustaqil qilish haqida hali ham gap-so'zlar bor, lekin nega bu narsa amalga oshmayapti? Nega mahalliy kengashlar hokimlardan mustaqil bo'la olmayapti? Sizningcha?
Agar mahalliy kengash raisi hokim bo'lishda davom etsa, biz hech qaysi mahalliy kengash deputatlaridan bir adolatni, shaffoflikni, bir keng kurashni hech qachon kutmasagan bo'laveradi. Bu albatta kengash raisi bo'lishiga men birinchi kunimdan qarshi bo'lganman, chunki kengash raisi ham hokim, ham o'sha deputatlarning rahbari bo'lib tursa, u holda qolgan deputatlar hech qachon o'zining fikrini erkin oshkora bildira olmaydi. Endi bu haqida o'sha 2 yil oldin ham, saylovdan oldin ham shu fikrlar bo'lgan, lekin hali ham tatbiq etilmayapti. Buni sababi nimada ekanligiga hayronman to'g'risi. Hatto kotibiyatlar saylashda ham xuddi shunaqa holatlar bo'lgan. Kotibiyat mudirini saylashda tuman kengashi raisi, ya'ni hokim eng masalan o'ziga bo'ysunadigan, uni aytganini bajaradigan deputatlar ichidan nomzodni olib tanlab qo'yishdi. Buni ham biz masalan deputatlar keng o'rtaga muhokamaga qo'yib saylaganimiz yo'q o'shanda. Endi Feruza, siz prezidentning deputatlarga qarata faol bo'linglar degan gaplardan bir ruhlanib kurashga kirganingizni aytgansiz-da, shu Facebookdagi chiqishlaringizda prezidentga hali ham ishonasizmi? Endi bu to'g'risi juda og'ir. Hozir to'g'risini aytsam, men shu bugun kunda hech kimga ishonchim qolgani yo'q. Chunki shuncha muhokamalarga sabab bo'lgan mana shu holatni prezident ko'rmagan yo bilmaydi desam men hayron qolaman. Chunki bu holatni albatta ko'rgan bo'lishlari kerak. Men hali ham kutyapman, balki bir qanaqadir bir ijobiy natija bo'lar. Qonun ustuvorligi ta'minlanishi, ya'ni har bir shaxsni bir qonuniy himoya qilishi kerak deb hisoblayman. Tushunarli. Bilmadim, hozir juda anaqa. Tushunarli vaziyat. Tushunarli. Feruza, rahmat sizga suhbatingiz uchun, salomat bo'ling. Demak, eslatib o'tamiz, suhbatdoshimiz kuni kecha deputatlik mandatidan mahrum qilingan xalq deputatlari O'rta Chirchiq tuman kengashining sobiq a'zosi Feruza Babashova edi. Mavzu yuzasidan fikrlaringizni izohlarda qoldiring, bizni YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring.